Xayrli bilimlar tongi muborak bo'lsin. Bugun biz Shahboz bilan Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti, ya'ni xalq tili bilan aytganda svez yokida tatu. Xullas kelam mana shu yerdamiz. Demak, azizlar uyg'onamiz. Bugun biz Shahnozaxon bilan birgalikda talabalarni, ustozlarimizni va bu yerda ko'zimiz tushyaptiki, otalar, onalar. Xullas kelam barcha-barchalarni kayfiyatlarini ko'tarishni boshlaymiz. Demak, azizlar, uyg'onamiz. Assalomu alaykum. Bizga gitaramiz jo'rlik qiladi. Ketdik. Assalomu alaykum, xormilar. Tuzumsizlar, uyg'onamiz. Kayfiyat qanaqa? Yaxshi. Ko'rinmayapti, negadir kulmayapsizlar? Zamdekan yo'q, zamdekan, o'shani kutyapmiz. Nechinchi kurs? Men Toshmida o'qiyman, hozir bular birinchi kurslar. Demak, bugun ertalab nechda uyg'ondingiz? 4da. 6:30. Qaysi fakultet? Televizion texnologiya. Kelajakda endi bu kim bo'lib chiqadi endi? Video montajchi, shu kino montajini qiladi. Yetadi. Mana bizda ham yonimizda bitta montaj turibdi. Montajchilar juda to'lib ketishdi. G'azal, g'azal albatta. Qayerdan sizlar o'zi? Namangandan. Qo'qon. Namangan. Vodiydan. Bitta joyni o'g'lonlari yotoqxonadan bilib turasizlarmi? Ha, bilib turaman. Bitta xonada turasiz. Ko'z emas. O'zi kursdoshlar bitta xonada turishgani yaxshi. Ham dars almashuvlari bo'ladi. Daftar ko'chiradi. Daftar ko'chiruvlari bo'ladi. Endi daftar ko'chiruvlari bo'ladi. Bo'lmasa kerak, hozir internetda shunday yozsangiz hamma ma'lumot chiqib kelyapti. Ha, to'g'ri. Qaysi san'atkor yaxshi ko'rasiz? Osongina san'atkorga o'tasizmi? Ha, bularni bir ko'raylik, bilimlarini sinaylik. Ha, savol-javoblar. Yo, albatta, nima deganingiz, Shahboz? Bo'ldi, mayli. Sizlarga savol beraman ikki o'yinlarga. Topa olmasanglar, mana shu yerda mashq bajarasizlar. Topsanglar, xolaga qo'shiqlarni aytib beramiz. Qaranglar, elektropoyiz sharqqa tomon 80 km soat tezlik bilan harakatlanmoqda. Shamol esa sharqdan g'arbga qarab 15 km soat tezlik bilan esmoqda. Poyezddan chiqayotgan tutun qaysi tomonga qarab harakatlanadi? Poyezd tutuni bo'lmaydi poyezdda. Aytdim-ku, bular endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ldi? Bularga mos qo'shiq aytib beramiz. Qaysi san'atkor yaxshi ko'rasizlar? O'zlaring xohlagan, yoqqan qo'shiqlaringni ayting. O'zimiz ijrosi. Assalomu alaykum. Ana endi ko'tariladi, xudo xohlasa. Sog'liklaringiz yaxshimi? Yaxshi. O'qishga kirdingizmi? Yo'q, o'g'limni olib kelganman. O'g'lingiz nechinchi yilda? 2002-yil. O'q, 2002-lar ham ayni vaqtda universitetga o'qishlarga kirishyapti. Ko'rsiyapsan. Kontrakt, grant. O'h. Onajonim, onam, onam. Onajonim, 4 yil sabr tilayman. Turinglar bir pas o'tib ketib qoladi, mayli. Xudo xohlasa. Hazil albatta. Eson-omon bitirib olsinlar. Demak, onajonim, kayfiyatingiz a'lo darajada menimcha. Xudo bashka. Kayfiyatingiz yaxshi. Endi o'g'il o'qishga kiradi-yu, kayfiyat yomon bo'lishi mumkinmi? Xudo bashka. Uni qachon nishonlaymiz o'zi? Hozirda. Zo'r qo'shiq aytamiz. Men ona haqida shunday aytib beraman. Farzandsizlikka Xudoga ming qatla shukr. Orzuimga yetdim. Balajonim o'qsa endi 4 yil. Ya orzular ko'p hali, onajonim. Uylantirasiz Xudo xohlasa, undan keyin nabiralar Xudo xohlasa, inshaalloh hammasiga yetishi, mana shu nabiralarni bir etak-etak nabiralarni shu o'yinda o'tirishi nasib etsin deymiz. Uyg'onamiz. Demak, azizlar, biz shunaqa yuqori kayfiyatda davom etamiz va ayni damda Shahnozaxon bilan ajralamiz. Chunki faqat ular qo'shiq aytayapti, men faqat mikrofon ishlab turibman. Mikrofon ishlashning keyarim yo'q. Amana bir savol javoblar qilay. Demak, yuring, naryoda bolalarimiz ko'p ekan. Qalaysizga? Zo'r rahmat. Kayfiyat qanaqa? O'qish kirdinglarmi? Albatta. Qachon yuvamiz? Shu kunda. Bugun qaysi payt? Abed payti. Nima deysiz aka? Bo'ladimi abed?
Bo'ldi, demak. Ertadan nechta uyg'ondingiz? 6:30 da. 5:00. Uxlaganmi men? Sizdan uxlamadingiz. Nima qildingiz? Keldim. Toshkentda chiroyli qizlar ko'p ekan deb kechasini yurdingizmi? Uydan keldim. Qayerdan? Samarqanddan. Samarqand qayer? Paxtachi. Siz qayerdansiz? Samarqand Paxtachi. Navoiy. O, topimdan, do'stlarim topimdan men bekorga ayrilmaganman shunaqa bilan. Demak, sizlarga hozir bitta savol beraman. Mantiqiy savol. Agarda topa olmasanglar, shu yerda masalan mashq bajarishingiz kerak bo'ladi. Agarda topsanglar, men mashq bajaraman. Bir shoh, bir ko'z, ammo kargidon emas. 1 Ana yine top diyelim. Ya variantli mi bomadı mı kara kadar? Sıla ücret mi yok kontrakt mı? Ha? Kontrakt. Ücret. Ücret da. Ücret bu tür topa mı tırkta? Ücret. Kana kamaş bacak mı aksıla? O ziz okuyor kolye var. Cevabını koruş. Sigir burçaktan başının yarını çıkarıp oylamakta. Bir şok, hakikaten bir göz. Ama gergiden yapar. Dayıyor musunuz mu? Bir. Uyg'onamiz. Uyg'onamiz. Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Nechinchi bosqich talabasiz? Birinchi bosqich nasib bo'lsa endi. Endi o'qishga kirdingizmi? Tabriklaymiz chin yurakdan. Grant kontrakt asosida? Grant. 65 ta grant oldi, shundan 60-chi o'yin. Juda ham baxtli inson ekansiz. Tabriklaymiz chin yurakimizdan. Endi siz bilan sizdan birinchi so'raydigan narsam hammadan so'rab kelyapman. Sizga SMS keldi. Va o'shandagi taassurotingiz, o'shanda qanaqa bo'lgan bo'lsangiz bizga ko'rsatib beradi. Shunaqa SMS keldi. Siz talabalikka grant asosida tavsiya etildingiz. Buni biz oilamiz atrofida ko'rdik va juda ham xursand bo'lib ketdik. Ayniqsa ota-onam juda ham xursand bo'lishdi grant kirganim uchun. Ungacha o'zi bo'lgan hissiyotlar odam o'zini yo'qotib qo'ygan edi. Qanday bo'layekan endi bu yog'i deb. Keyin bu javob chiqqandan keyin, lekin odam ancha o'ziga kelib qoldi. Biz o'sha quvonchni yana ham kengaytirmoqchimiz, yana ham quvonch bag'ishlamoqchimiz. Sizga bironta qo'shiq ijro qilib beraman. Uchrashib daryo bo'yida. Bo'lishlashib yurar edi. Majnun tonlarning bag'rida shirin hayot surar edi. Sog'inib tonglar otguncha kutaman quyosh botguncha yarim ko'nglim to'lmas ekan yig'larman daryo to'lguncha. Sizga yangi o'quv yilida yangi zafarlar tilaymiz va bugungi kayfiyatni yillar davomida mana shu 4-chi kursni bitirganingizda balkim umringizda oxirigacha mana shu kayfiyatda yuring. Yuragingizda ota-onangizga bo'lgan kimlarga, kimga rahmat aytolmagan bo'lsangiz, bemalol ichingizdagi gaplaringizni aytib olasiz. Rahmat aytmoqchiman shu avvalambor ota-onamga, ular shu mana shu darajaga yetkizgan uchun kattakon rahmat aytaman. Keyin ustozlarimga ham juda kattadan katta minnatdorchilik bildiraman. Shu darajada yetkazishga ularning ham hissasi juda katta deb o'ylayman. Shu bilan birga Shahrisabzlik barchaga salom yo'llamoqchiman. Uyg'onamiz. Assalomu alaykum. Ey, qalays aka? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Yaxshi, rahmat. Sog'lik qanaqa? Yaxshi bo'ladi. Nechinchi yilsiz? 2004. 2004 mi? Namuncha katta bo'lib ketyapsizlar. Menga kattaga o'xshaysiz. Ertadan nechta uyg'ondingiz? 5:30. Ko'z ochgandan keyin har bir inson rejalashtiradi bugungi kunda. Sizni mana shu birinchi qiladigan ishim nima deb rejalashtirdingiz? Mana bugungi kuningizni qanaqa rejalashtirdingiz? Hujjatlarni topshirishga keldim. Topshirdingizmi? Topshirdim. O'qish kirdingizmi? Qaysi fakultet? Dastur injiniyering. Siz bilan ham bitta savol-javob o'ynaymiz. Qanaqa savol bo'lsa, qiyinroq yoki osonroq? Ha, osonroq bo'lsa, men mashq bajarishga to'g'ri kelyapti, kechirasiz. Siz ham bir bajarib ko'ring qani. Ay, juda ko'p bajarganman. Boshqalar undan sizga nisbatan ancha ko'proq foydalanishadi. U nima? Ism. Yo, topdingizmi yo'qmi? Yo. Topa olmadingiz, ha? Aniq topa olmadingizmi? Yo, ism bo'lsa kerak. Yo'q, topdingizmi yo'qmi? Topdim, ismda. Yo'q, siz menga anig'ini ayting. Yo, topdimning, yo topa olmadimning. Topdim. Lekin u siz aytgan javob emas. Men javobini o'qiyman. Sizning ismingiz to'g'ri ekanmi? Mikrofon ishlaydi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Uyg'onamiz. Qachon keldingiz Qoraqalpog'istonga? Bugun. Grant kirdimi yo kontrakt kirdimi? Grant. Nechinchi grant? 2-chi grant. Tabriklaymiz. Rahmat. Quvonchingizga sherikmiz biz ham. Qanday eshitdingiz o'zi kirganliklarni? SMS keldimi? İsimiz geldi, şundan bildik. Toplagan balından bildik.
Necha ball to'pladi? 171 ball. O'g'lingiz 1-yil topshirishmi yo? 1-yil topshirishi. Repetitorga qatnadimi qanday? Ha, tayyorlandi 2 yil. Repetitorga qatnadi. 2 yil litseyda o'qidi, shu yoqda tayyorlandi-da. Nima deb o'ylaysiz? Ishonch bilan aytdimmi men kiraman deb yoki omadga ishondimi? Ishonch bilan aytdi. Ismingizmi, kechirasiz? Rayhon. Siz Rayhon haqida qo'shiq eshitganmisiz? Yo'q. O'zingiz haqida kimdir ijro qilib berganman? Yo'q, endi Rayhon senga uylanaman qo'shiqda eshitgansiz. Aynan siz uchun qo'shiq aytilgan? Yo'q. Men aytib beraman. Bu vaqtda qani ushlang. Sevgidan kulsin go'zal yuzlaring, quvonchdan porlasin shahlo ko'zlaring. Baxtiyor etay bir umr seni yonimda bo'lgin Rayhonim meni. Ko'zlari chiroyim Rayhonoyim, eng go'zal guloyim Rayhonoyim. Rayhonoyim, eng go'zal guloyim Rayhonoyim, Rayhonoyim. Rahmat. Yoqdimi? Rahmat, ha, yoqdi. Zo'r. Nechinchi kurs? Birinchi kursmi? O'zi sezdim. Bular ham birinchi kursmi? Bilmayman. Ha, kursdosh emasmi sizlar? Yo'q, hali ajratilmadi. Bu yerda tomosha qilib turganingiz diqqatimizni tortdingiz. Demak, nechinchi yilsiz? 2003. Qayerdansiz? Namangandan. Demak, siz bilan ham savol javob o'ynaymizmi? Nima qilamiz? Yo boshqacha shart bajaramizmi? Siz mashinaga o'tirdingiz va uni haydamoqchisiz. Lekin oyoqlaringiz pedalga yetmayapti. Bu holda nima qilish kerak? Mashinada pedal olmaydi. Ha, uchta nima bo'ladi? Uchta. Ha? Tsiplena bo'ladi, tormoz bo'ladi, gaz bo'ladi. Sidenani jildirish kerak. Sidenani azgina tortish kerak deyapsiz, ha? Xo'p, sizning javobingiz shumi? Ha. Bo'yingiz necha? 1.86. O'sha sideni oxirgacha bo'lsa ham sizning bo'yingiz yetadi. Doğru. Aynen, siz bilan meni hisoblaydigan bo'lsak-da, oxirgacha yetadi. Demak, javobingiz sidenani azgina oldinga tortish kerak, to'g'rimi? Shunaqa bo'lsa kerak. Afsuski xato, meni kechirasiz, chunki ha deb o'zim mashq bajaraversam, endi ertalabdan javobini shuni o'qing. Yo'lovchi o'rindig'idan haydovchini o'rindig'iga o'tish kerak. Ya. Orqadan oldiga o'tish kerak. To'g'ri. Qanaqa mashq bajarmoqchisiz? Keling, 10 marta o'tirib turing, mayli sizga. Bir anaqa. Na, ajvani qilib qo'yaman. Bo'ldi, ketdik 10 ta. Demak, ha. 1 10. Bravo. Uyg'onamiz. Borimda bor, yo'g'imda yo'q, sinib ketsam ko'nglingiz to'q. Eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar. Jo'ralar, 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 eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar. Jo'ralar, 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 eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar. Demak azizlar, shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Bizni aytadigan so'zimiz faqat biz uchun. O'zingizni ehtiyot qiling, uyg'onamiz azizlar. Yana ko'rishguncha bizni ko'rishda charchamang va davom eting. Uyg'onamiz.